bitta qo'yim bordi. Yo'q shu, topib beringlar. Doktor Watson, Janob Sherlik, men bilan sarguzashtlarga tayyormisiz? siz bilan o'limgacha. Salla qo'y qanday topmoqchisan? Qanday yetgan deb o'ylaysiz qo'y? Qo'y qarchi bo'sh bo'lgan, darvoza ochiq bo'lgan, darvozadan chiqib ketgan. Yo'q. Qo'y topish uchun qo'ydek fikrlash kerak. Qo'y sizni chalg'itish uchun darvozani ochib, devordan oshib chiqib ketgan. Ana, u gap yo'q. Mana qo'ydek fikrladingiz. Agar men sizlarga ishondim, topib berasizlar qo'yimni. Gap yo'q. Malades. Doktor Watson, Labay. qumaloq haqida ma'lumot bering. Bo'yi 1 sm, eni 0.5, og'irligi 1 gram. Harorat 40 gradus, 15 minut bo'lgan. Demak, qo'y shu atrofda. Janob Sherlik, qo'y shu yerda bo'lganmi? Ha, suv hali issiq. Qo'y bizni chalg'ityapti. U hech qayerga ketmagan. U shu yerda. Biz qo'yingizni topdik. Mana. Imi, qo'ycham jonlaring. Sherlik, rahmat. Dumchasi, rahmat. Sizlar abdish rahmat lekin qayerda ekan? Yemxonada kapaklar yuvib turgan ekan. Yemxonada ekanmi? Avo, shu. Kallam ishlamagan qaramanman, lekin rahmat jigarlar, rahmat. Xizmat haqini Ha, bersangiz. bo'ldi, ini jigar. Necha pul bo'ldi? 1,5 ming dollar. Qancha? 1,5 ming dollar. Qancha deydi? 1,5 ming. Qancha deysan? Ha, skitkada sizlar 1000 dollar qilib beramiz. Necha pul dedi? 500. Necha pul deysan? Ha, sizlar birinchi marta-ku, Ha. 150 dollar qilib beraman aka. Mani 150 dollar pulim yo'q uyda o'zi bitta qo'yim bo'lmadi. Hay bo'lmasa shu qo'y olib ketamiz undan. Xizmatimizdan rozi bo'ling aka. Sog' bo'ling. Ketdik. Watson. Nima hayronman yozman. Men foyda qildimmi, zarar qildimmi?